Oylar o'tib, yillar o'tib, bugun yana bir bora tag'in diydor ko'rishdilar boy ota va shum bola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, ke qoravoy. O'zgaribsan. Zamon zayli boy otam. Innay keyin nega kelding? Sizga taklif bor otam. Innay keyin gapir, vaqt kam. Olma bog'ni orqasidan rosa foyda topibsiz. Men eshitdim. Amriqoda trak firma ochibsiz. Gapir. Nima taklifing bor? Ish so'rab kelgandirsan-da. Sizni traklaringiz uchun ELD system bor menda. Inndan keyinchi? Xullas, bizni system bilan tinch uxlaysiz kechalar. Hurmatingiz bor. Va siz uchun tekin qo'shimcha funksiyalar. Bizning Quantum ELD. Boy ota, davringiz keldi. Bunaqasi birinchi. Xo'sh, xo'sh. Inndan keyinchi? Inndan keyin boy otam. Kulminatsiyaga keldingiz. Xarajatlarni tejash, real ko'rish, full service. Bir ikki tanga qo'shsangiz, full service ham xizmatingizda bo'ladi. Full service deyiladi. Talaffuzingiz chakki emas. Yomonsiz boy ota. Come on. Mana buni kiyingchi. Toza American man. Inndan keyinchi yana nima xizmat bor? A, boy otaginam. Inndan keyin dispatch board. Nazorat qo'lingizda. Smart push alerts va Telegram bot. Haydovchi va dispetcher hamma baxtiyor va shod. Qalay, sizga ma'qulmi? Xo'sh. So'z sizga, boy otam. Hammasi shumi? To'xta! Inndan keyinchi? Boy ota, necha yilki bordi keldi qilamiz. Hurmatingizni cheki yo'q. Bepul devicelar qo'shib beramiz. Inndan keyinchi? Ha, nafsingiz qursin. Inndan keyin, inndan keyin deyaverarkansizdan nuqul. Inndan keyin boy ota, siz uchun bir oy bepul. Inndan keyinchi? Inndan keyinlarini ishlatganda bilasiz. Boy ota, endi bizga bitta duo berasiz. Amin. Quantum eldi, duosini olaversin eldi. Shundan keyin Amriqoda rivoj topib tobora hamkor bo'lib ishladilar boy ota va shum bola.